Farzandlar uchun shirin shirin taomlar pishirib berishni yaxshi ko'radigan bekajonlarim, hozirgi aksiya sizlar uchun. Xuddi shunaqa ko'rinishdagi plitalarimiz 1000 volt kuchlanishda ishlaydi, atigi 45 ming so'mdan. Va bundan kattaroq variantdagi kuchlanishi 1500 volt kuchlanishda ishlaydigan plitalarimiz atiga 85 ming so'mdan. Va xuddi shunaqa ko'rinishdagi sensor pechkalarimiz, bekajonlarimiz buni judayam yaxshi ko'radi, mazza qilib кухня larda ishlatishadi, atiga 219 ming so'mdan, оптом narxda. Va xuddi shunaqa ko'rinishdagi Kukmarani электрический varianti, Kukmara original kazani электрический variant, даже kapkirlarigacha ham bor. Eng katta hajmdagisi, 10 litr hajmdagisi 635 ming so'm sotganmiz, 549 ming so'mdan aksiyada. Narxlar nima deyapti? Telegram gruppangiz bormi degan aziz bekajonlarim, bor. Instagram shapkasiga o'tasizlar, Saodat bloger kelinda pastda ссылка qoldirganman, ustiga bossanglar, avtomatik Telegram gruppamga o'tib ketasizlar. Bemalol kirib, Telegramda xohlagan narsanglarni личка mga o'tib zakaz bersanglar bo'ladi. Доставка butun O'zbekiston bo'ylab. Shunaqa arzon оптом tovarlarni xarid qilishni xohlasanglar, подписаться tugmasini bosib qo'ying, yo'qotib qo'ymaysiz va yurakchani qizartirib o'tib keting.